İki kişimiz, üçüncümüz Allah dedi. Oşanda Allah Teala'nın inayeti bilen gar ağzıga örgümçekler in tokuydu. Örgümçekler in tokuyan vaxtda otliq qo'shin keladi. Mana shu tog'da bo'layotgan voqea. Otliq qo'shin keladi-da, qarasa bu g'orga odam kirgani zohir emas. Ya'ni g'or odam kirgan bo'lsa o'rgimchak to'g'ri buzilgan bo'ladi, to'g'rimi? Ya bu yerga kirmagan deydi. O'shanda 8 kishi bo'ladi otliqlar. 4tasi kirgan deydi. 4tasi kirmagan deydi. Lekin kirmaganlar g'olib bo'lib orqaga qaytadi. Alloh taoloning o'zi payg'ambarimiz alayhisalom va uning sahobalarini asraydi. O'shanda oyat nozil bo'ladi. O'sha g'orda oyat nozil bo'ladi. Alloh va uni rasulini Alloh taolo qo'llab-quvvatlaganligi mazmunidagi oyat nozil bo'ladi. Ana shu Savr tog'ida ular ma'lum bir muddat qoladilar. 3 kecha 3 kunduz. Qorinlari ochqagan paytda kechasi tog'dan pastga tushadilar. Qorinlari ochqab endi hamma yoqda izg'illab otliqlar chopirlar izlab yuribdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Kecha kunduz. Ochqab qolgan vaqtlarida hozir ismlari esimdan chiqib qoldi. Bir sahoba ikrom qo'y haydab keladilar. Qo'y haydab keladilarda qo'yni oralatib Rasululloh bilan sahoblari qo'ylarni orasiga qo'yga o'xshab o'rmalab kiradilarda, nima qo'yni sutini ichadilar. 3 kecha mashhurda bir kiradilarda ana undan keyin Makkaga qarab yuradilar. Makkaga qarab yurishlarini ham qisqacha voqeasini aytib beraman. Madinaga qarab. Madinaga qarab yurishlarida bitta inson topib oladilar u kishini. Har ikkisini. U kishining ismi nima bo'ladi? Suroqa. Hazrati Suroqa roziyallohu anhu mana shu 400ta chopadigan otlarning eng chopqiri o'sha kishi bo'ladi. Hazrati Suroqa topadilar, o'sha yerda bitta mo'jiza sodir bo'ladi. Qanday mo'jiza? Otni oyog'i qumga botib ketaveradi. Har yeta, har gal yetay deganda Alloh taoloning izni bilan otni oyog'i nima? Qumga botib ketaveradi. O'shanda Hazrati Suroqaning qalbiga Alloh taolo iymon nurini soladi. Xabarlisizlar bora? Va o'shanda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga menga omonlik xati bering ya Rasululloh dedi. Ana shu yerda iymon bilan omonlik xati olib Makkaga qaytib ketadilar. Ko'rasizlar mana shunday hodisa mana shu Savr tog'ida sodir bo'ladi. Mana shu joylarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurganlar, mana shu joylarda bo'lganlar, yashaganlar. Biz istiqomat qilib turgan Makka shahrida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam risolatni yetkazganlar. Qanday joylarda yurganligimizni his qilishligimiz kerak. Qalbimizni uyg'otishimiz kerak. Ko'zimizga ozgina yosh kelishi kerak. Inshaalloh. Duolar qilaylik. Allohu amin. Parvardigor olam. Mana shu joylarda Habibing va uning sohibi bo'lgan Parvardigor, biz shu joylarga keldik. Nidolarimizni, iltijolarimizni ijobat aylagin. Parvardigor bizlarni u dunyoda sharmanda qilmagin. Huzuringa yuzlanganimizda Habibing Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga munosib ummat bo'lib, u zoti sharifni bayroqlari ostida jam bo'lishligimizni nasib aylar. Parvardigor u zoti muborakni bizlarga shafoatchi qilgin. Parvardigor gunohlarimizdan poklanib, o'z diyorlarimizga gunohlari mag'fur bo'lgan bandalaring qatorida qaytishligimizni nasib aylar. Diyorlarimizda ahillarimiz qolgan, oilalarimiz qolgan, ularni ham gunohlarini kechirgin. Parvardigor ikki dunyoda yuzlarimizni yorug' qilib, ikki dunyoda sharmanda qilmagin. Ya arhamar rohimin va ya xayron nosirin, ya robbil alamin bi rahmatika ya arhamar. İnşallah, inşallah. Hamma avtobusga chiqamiz endi. Avtobusga chiqamiz. 4-chi guruh. Avtobusga. Endi Arafatga inshaalloh. Rahmat. Rahmat. Jo'y.